Markaziy Osiyodagi eng katta afsonalar vodiysi bog'ini shundoqqina yonidan patkluch 2 hamda 3 xonali kvartiralar sotuvga qo'yildi. Ko'rganingizdek, novostroykamizning podyezdlari juda ham chiroyli. Har bir podyezdda 4tadan xonadon bo'ladi. Xonadonlar 2 hamda 3 xonalik joylashuvga ega. 2 xonali kvartiralar 55 kvadrat metr va ular 10-chi etajda bor yo'g'i 3 dona qolgan. 3 xonali kvartiralar 72 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi. 5-chi qavatdan 10-chi qavatgacha sotib olishingiz mumkin. Hozir esa 55 kvadratli 2 xonali uyimizni obzor qilib beraman. Xonadonimizga kirganingizda ko'rganingizdek mini xol qismimiz bor. Mana bu joyda umumiy sanozlimiz joylashtirilgan. Bu xona esa kichik detski yoki kichkina spalni. Mana bu xona esa anchagina keng mehmonxona yoki spalni tarzida foydalansa bo'ladi. Afsonalar vodiysi amerikanskiy gorka shundoqqina yonginasida. Mana bu yer esa oshxona. Oshxona mebellari joylashtirib beriladi. Undan tashqari original Akfa radiatorlari hamda Akfa romlarda o'rnatilgan. Endi esa 3 xonali 72 metr kvadratli xonadonimizni obzor qilib beraman. Xonadonga kirganingizda chap tomonimda mehmonxonamiz joylashtirilgan. Eshikdan kirganingizda to'g'rida umumiy sanozlimiz joylashtirilgan. Xonadonimizni eshiklari hamda pollariga bir ahamiyat berib qo'yasiz. Mana bu esa kichkina detski xonamiz. Mana bu joy esa juda ham keng bo'lgan kattalar yotoqxonasi, ya'ni spalni. Endi esa oshxonamizni ko'zdan kechirishingiz mumkin. Bu yerda alohida balkonimiz bor. Ko'rganingizdek, Turkiyaning yecha kachollari o'rnatilgan. Kvartiralarimizni to'liq obzorini ko'rib chiqdingiz. Ushbu kvartiralarimiz Afsonalar vodiysi 13-domda joylashgan. Kvartiralarimizni naqd hamda subsidiya asosida xarid qilishingiz mumkin. Mana bu raqamlarni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, kvartiralarni sotib olishingiz mumkin. Shoshiling, kvartiralarimiz soni cheklangan.